Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Mana men sizlarga hozir qanday qilib YouTube'dagi kanalimizdagi videoga rasm qo'yishni o'rgataman. Buning uchun biz PlanMaker'ga kiramiz, mana. Kirib turib bu yerdan ya studio deb yozamiz. YouTube studio. YouTube Studio deb yozsamiz mana shu yerga mana. Endi bizda hozir biroz internetda to'xtalish bor. Albatta buni tuzatishga urinib ko'ramiz. Hozir mana internetimiz ham ishlaydi. Mana YouTube Studio bor. Shunga kiramiz. Mana yangilash deb olsak, bizga hozir buni yangilash shart ham emas. Shuni yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Mana men hozir shuni yuklab olganman. Chiqib ketib ko'rsataman sizlarga. Mana bizi YouTube Studio. Mana endi bu yerdan xo'sh o'zimiz qo'yadigan rasm videoni buni nimasini bosamiz buni. Mana bu joyga bosaman mana bu joyga. Bosdik. Ha, videolarga bosaman. Mana o'zimda videoyim turibdi. Keyin mana bu joyda mana qalamchani rasmi bor mana. Qalamchani rasmiga bosaman mana bu joydagi. Qalamchani rasmiga bosaman. Qalamchani rasmiga bossam ochiladi keyin mana. Mana ochildi. Endi bu joydan bu joydan mana bu yana qalamchaga bosaman mana bu yerdagi mana. Mana bu qalamchaga bosaman. Mana shu qalamchaga bosdim. Keyin bu joydan mana bu maxsus eski ustiga bosaman mana. Mana bu joyda o'zim tayyorlab qo'ygan videolarim bor mana. O'sha joy o'zim tayyorlab qo'ygan rasmlarim bor. Mana o'shaga rasmlarni shunday belgilab turib, shunday bosaman mana. Keyin saqlash deb bosib qo'ysak, avtomatikki shu yerga joyga shu rasmni saqlab qo'yadi. Mana do'stlarim, mana shunday qilib YouTube'dagi kanalingizdagi videoga rasm qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Mana keyin shu yerdan mana bu strelkani bosib chiqib ketib qolishimiz mumkin bo'ladi mana. Mana shu strelkani bosaman mana chiqib ketaman bu yerdan. Mana. Endi videoga kirib turib mana kirsak, o'sha videoni ustida rasm, o'sha biz qo'ygan rasm turgan bo'ladi. Ya'ni o'zimni mana ko'rgan rasmim mana shu yerda turibdi mana. Mana men qo'ygan rasmim mana turibdi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang va doim biz bilan qoling. La i k like. Like i subscriber mana. Obuna. Obuna bo'ling. Obuna bo'ling. Do'stlarim, ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Hamisha omadingiz bo'lsin. Nima istagan bo'lsangiz hammasiga erishing.